Shosalimova Muyassar. Hammanglarni ko'rgan judayam xursandman. Hammanglar sog' salomat bo'linglar. Hammamizni Allohim birgalikda bardavom qilsin. Hammamiz shunaqa yaxshi kunlarda uchrashib yuraylik. Rahmat, rahmat. Endi mana bu yoqdan Muhammedov Ro'shanga so'z beramiz. Qani? Muhammedov gapiring. Xatorimizdan xato qilmasin. Rahmat. Allohning jamolini ko'rish hammamizga nasib etsin. Rahmat. Afandiyev Sultonmurod. Ayollar nima niyat qilsa hammasi. Ey ilohim. Qo'shilishamiz. Hojimurod Oripov. Hammani yaxshi niyatlariga qo'shilamiz. Yuri badavlat bo'lib, sog' yurish hammamizga nasib ro'za aylasin. Rahmat, rahmat. Mirzayev. Nurolim, qani sizga so'z. Ha, bahrom. Mana shunaqa uchrashuvlarimiz ko'payaversin. Bundan buyog'ini mana shunaqa uchrashib turaylik. Hammani tani joni sog' bo'lsin. Hammani ko'rganimdan juda xursandman. Yaxshi, rahmat. Doda Karimov olim. Rahmat. Alisher aka shunchalik tashkil qilib, katta rahmat. Shunaqa o'tirib yuringlar, sog' salomat yuringlar, kasal bo'lmanglar, hamma o'ylagan niyatiga yetsin. Sog' salomat yuringlar. Ha, yashang, rahmat. Ali Muhammedov Mahmud. Qo'yib oldingmi? Nimani qo'yding o'zi? Qo'yib oldingmi? Ha, yaxshi. Qani? Sinfdoshlarimiz sog' salomat bo'lsin. Hamma kelishlarida yurganda hamma yerda bo'ladi. Sog' salomat bo'linglar. Rahmat sizlarga. Yashang. Rahmat, yashang. Xayrulla Soliyev. Участник интернациональной войны Афганистан. Rahmat. Shosalimov Shoma'ruf. Ha, men o'tkazib, sportsmen o'tkazib yuboradi-yu, galin, to'g'rimi? Mana o'tkazib yubordim. Sen oldin sportsmen. Avvalambor tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Zamonamiz tinch bo'lsin. Zamonamiz tinch bo'lsin, tinchlik xotirjamlik bersin. Kim niyat qilib amalga oshsin. Sizlar qanday yaxshi shunaqa kelib turishlarni davomi cheksiz bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Urush ko'rmaylik, ham ko'rmaylik. Yaxshi. Baraka toping. Rahmat. Tohirov Abror. Yaxshi ko'rinishlar yo'qolmasin. Avvalo yurtimiz tinch bo'lsin. Hamma mana shu sinfdoshlarimiz omon bo'lsin. Nima deydi, 50 yillik, 60 yillik, 70 yillik yubileylarimiz birgalikda qilish nasib bo'lsin. Sani ham topib qo'y. Rahmat. Rahmat. Sinfdoshlar 10-V sinf 119-maktab Pushkin nomli o'sha maktab nomini olgan eng oldingi zo'r maktablardan spets maktab hisoblanganki, fors tili bo'yicha arab mamlakatda birinchi o'rinda bo'lgan respublika bo'yicha. Mayli, hammamizga yaxshi niyat tilaganda, ana qizlarimiz yaxshi niyat qilishdi, yigitlar yaxshi niyatlar qilishdi. Shularga hammasiga qo'shilgan taqdirda hamma yaxshi niyatlarni hammamiz tinch bo'laylik, yurtimiz omon bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Mana shu o'tirishda mana Mukarram yetib o'tdilar boya, bir yilda qaytarib bir marta bo'lsa ham ko'rish hammamizga nasib. Hammanglarga katta rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Guruhda hali bu o'tirishimiz davom etyapti. Dasturxonga ahamiyat bermaysizlar, keyin yana ko'ramiz. Xayr, mayli, hammanglarga yaxshi boringlar. Yaxshida ko'rishinglar. Ha, mayli. Rishton yaxshida ko'rishinglar. Rahmat, rahmat. Abror. Mayli, Sodiq yaxshida ko'rishinglar. Salomat bo'ling. Yo'q, yaxshimisizlar? Ismi nima edi? Ayting. Said Ikromxon. Said Ikromxon. Noiba sinfdoshimizni Said Ikromxon o'g'li mana ketdilar, kichkina o'g'li. Alisher. Hojimurod mana yaxshi deb ko'rishdi.